Parij 2024 Olimpiadasi davom etadi. Yunon-rum kurashi bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Rustam Asakalov Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlaridagi ishtirokini tugatdi. 97 kg vazn toifasida gilamga chiqqan yurtdoshimiz 3-o'rin uchun kechgan bellashuvda kubalik amaldagi jahon chempioni Gabriel Rossilloni bilan bellashdi. Afsuski, Asakalov bahs davomida jarohat olib kurashni davom ettira olmadi va mazkur olimpiadani 5-chi pog'onada tugatdi. Rustam Asakalov O'zbekiston terma jamoasi tarkibida jahon chempionatlarida bittadan oltin va kumush, Osiyo o'yinlarida bittadan oltin, kumush va bronza. Qit'a birinchiliklarida esa 3 ta oltin, 2 ta kumush va 2 ta bronza medallariga sazovor bo'lgan. Shuningdek, Rio 2016, Tokio 2020 va Parij 2024 yozgi o'yinlarida yurtimiz sharafini munosib himoya qildi. O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi Rustam Asakalovga yorqin faoliyati uchun minnatdorchilik bildirib, unga kelgusida sihat, salomatlik va muvaffaqiyatlar tilaydi. Mazkur bellashuvdan so'ng 40 yoshli kurashchimiz professional sportdagi faoliyatini yakunladi. Yunon-rum kurashi bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Aram Vardanyan 3-o'rin uchun kechgan bellashuvda gilamga chiqdi. 2021 yilgi jahon chempioni armanistonlik Malxas Amoyan bilan kurashgan yurtdoshimiz mag'lubiyatga uchradi va olimpiadani 5-chi pog'onada yakunladi. Sportchimizning kelgusi faoliyatida omad tilaymiz. Baydarkachimiz Yekaterina Shubina chorak final bosqichida startga chiqdi. 500 metr masofaga kechgan poygada ham yurtimiz 6-chi bo'lib marraga yetib keldi. Biroq bu yarim final uchun yetarli bo'lmadi va Shubina Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlaridagi ishtirokini yakunladi. Yana bir baydarkachimiz Shahriyor Mahkamov ham Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlaridagi ishtirokini tugatdi. 1000 metr masofaga kechgan chorak final bahsida yurtdoshimiz 3-chi bo'lib marraga yetib keldi. Ammo bu Mahkamovga yarim final yo'llanmasi uchun kamlik qildi va atletimiz shu nuqtada ishtirokini yakunladi. Boks bo'yicha Tokio 2020 yozgi Olimpiya o'yinlari chempioni Bahodir Jalolov 2-chi bor Olimpiada finalchilari qatoridan joy olmoqda. Eng og'ir vazn toifasida ishtirok etayotgan yurtdoshimiz germaniyalik Nelvi Tiafakni mag'lub etib final yo'llanmasiga sazovor bo'ldi. Endi ham yurtimiz 2 karra Olimpiada chempionligi uchun 10 avgust kuni Ispaniyalik Ayub Gatfaga qarshi ringga ko'tariladi. Fransiya poytaxti mezbonlik qilayotgan yozgi Olimpiya o'yinlarida turli ko'ngilsizliklar ham ro'y berayotgani sir emas. Olimpiadaning ilk kunlarida futbol bo'yicha Argentina terma jamoasi a'zosi Tiago Almada va taniqli murabbiy Zikoning qimmatbaho buyumlari, pullari o'g'irlangan edi. Bu gal badminton bo'yicha Indoneziya terma jamoasi menejeri Armando Darmajining ichida bank kartalari, sportchilarning hujjatlari va naqd ko'rinishda 62 ming AQSh dollari bo'lgan sumka so'marib ketilgan. Manbaga ko'ra, sumka Parij shahrida mashinadan o'marilgan. Ma'lum bo'lsa, Armando Darmajining o'zi hamkasbi Puspa Iravati bilan mashina ichida bo'lgan. Noma'lum shaxs avvaliga mashina g'ildiragi damini chiqarib yuborgan. Darmaji shinani tekshirtirishga ketgan. Iravati yaqindagi do'konga kirgan. O'g'irlik aynan o'sha paytda sodir etilgan. Menejerlar mashinaga qaytganida ichidagi sumka yo'qligini sezib qolgan. Qayd etilishicha, o'g'irlik haqida tegishli organlarga xabar berilgan. O'zbekiston ommaviy axborot vositalarida Bahodir Jalolovning intervyusi katta muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Avvalroq O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi bosh murabbiyi Temur Kapadze Parijdagi tashkiliy ishlarga nisbatan e'tiroz bildirgandi. Murabbiyimiz jamoa joylashgan Olimpiya shaharchasida muammolar vujudga kelgani, jumladan suv ta'minoti, xonalarda sovutish tizimi ishlamagani va yana ko'plab muammolarga to'xtalib o'tgandi. Bundan tashqari Abosbek Fazlayev ham shunga o'xshash fikrlarni aytgandi. Bahodir Jalolovdan Parijda davom etayotgan turnirda aynan mana shu tashkiliy masalalarga nisbatan e'tirozlar bo'layotgani borasida jurnalist savol berganda, bu borada muammo yo'qligi, har kuni 3 mahal o'zbek ovqati yeyotgani, bu kabi fikrlarni bildirgan sportchini sportchi o'rnida ko'rmasligi va hech qaysi davlatda bunday sharoit yo'qligini ta'kidlab o'tgan. Shuningdek, Jalolov o'z intervyusida O'zbekistondan hatto muzqaymoqlargacha kelganini aytib o'tgan. Bundan tashqari Bahodir bu kabi fikrlarni bildirgan sportchini nonko'r deya atagan. Ushbu ikki intervyulardagi qarama-qarshi fikrlar jamoatchilik o'rtasida kichik tortishuvlarni keltirib chiqardi. Shuningdek, Jalolovning bu fikrlari Kapadze va Abbosga qaratilmagani, oziq-ovqat va tashkiliy ishlar bo'yicha muammo haqida umuman boshqa sportchi gapirib chiqqani borasida ham fikrlar yangramoqda. Delegatsiyamiz tarkibida Parijga borgan har bir vakil biz uchun qadrli. Balki tashkiliy ishlar borasida hammada har xil fikr bo'lishi mumkin. Ammo Parij Olimpiadasi yakunlanishiga atigi 2 kun qoldi. Va mana shu 2 kunda o'z ishtirokini davom ettirayotgan sportchilarimizga omad tilab qolamiz. O'ylaymizki, mazkur Olimpiada biz uchun tarixdagi eng yaxshisi bo'ladi. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? U holda Sportsuzga reklama bering.
biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin Qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsu sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sportsu saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud.